России говорит, что Кремль собирается закрыть выезд из страны мужчинам мобилизационного возраста уже 28 сентября. Авламбор, ассаламу алейкум, акопаларым, яхшимисизлар, саламатсызбы, яхшымы. Xudo xolosa, hurmatli akopalarim, yana bir marta bugun aviakassalarimizni narxlarini tanishtirib o'taman. Yangi yillar deyishyaptilar, 28-dan Rossiya fuqarolari erkaklarga Kremldan chiqish taqiqlanadi deyapti. Mana Rossiyani o'zini kanalida ko'rib turdim. Shuning uchun hurmatli obunachilar, aviakassalarimiz yangi yilga, oktyabr oyiga, hozirgi paytda sentyabrda oxiriga narxlar qanaqa bo'lib yotibdi. Birgalikda asta-sekinlik bilan tomosha qilasizlar. Va xolosa, albatta Allohning tepada ko'rib turibdi, hammamizni yurtimiz tinch bo'lsin, xudo xolosa. O'zbekiston tug'ilganimizga shukr qilamiz. Hurmatli obunachilar, endi bo'lsa narxlarda birinma-ketin ko'rasizlar hozir. Hurmatli obunachilar, ko'pchiliklarga ma'lum, Moskvadan ko'pchilik keladi. Xo'p, Moskvadan hozirgi paytda qancha bo'lyapti Toshkentga? Xo'p, noyabrga emas, sentyabrning oxiriga 29-sentyabrga ekonomda qancha bo'ladi? Narxlarimiz. Xo'p, o'sha biletimiz qolmoqda 29-ga. 30-chiga sentyabrning oxirlariga narxlar qancha? Ko'pchiliklarning ha, sentyabr oyiga hurmatli obunachilar, uje biletimiz tugadi, chunki biletimiz juda ham narxi baland edi. Ko'pchilik oktyabr oyini so'rayapti. Oktyabrning 1-2-sigiga qanaqa bo'ladi narx? Marhamat, 1-oktyabr. Moskva, Toshkent yo'nalishimiz bo'yicha narxlar. Keling. Ko'rib berasizmi bilet bo'ldi? Ko'rib beraman. Qayerdan edi? Sankt-Peterburgdan. Sankt-Peterburg. Farg'ona, Toshkent, Namanganmi? Obunachilar, davom etamiz. Xo'p. Moskvaga keladigan, Moskva, Toshkent. Moskva, Toshkent. 2-oktyabr. 28-dan faqat Rossiyaning fuqarolari sizlarga emas, xavotir olmanglar. Xo'p. 2-oktyabrimiz Aeroflotdan bor 62833 rublga bez bagaj. Bagajli bo'ladigan bo'lsa 64900 rubl ekan. Moskva, Toshkent Premium Reis. Bu 2-oktyabrga narx. Xo'p, endi Abdumalik nimaga qimmat, qachon tushadi deyishlar mumkin? 7-oktyabrda ochamiz. 7-oktyabr. Moskva, Toshkent yo'nalish bo'yicha reyslar 29793 rubl. Albatta tushgan. Agar bagajli bo'ladigan bo'lsa 31000, pastda 32000 ekan. Moskva, Toshkent. Narxlar tushdi obunachilar, 7-oktyabrdan tashlangan narx. Chunki juda ham baland edi. Sal tushdi narximiz. Bu endi hozir musofir davlatlar uchun juda ham qiziq. Hozir biletlarimizni so'rayapti. Ko'pchilik qanaqa qilib ketsak bo'ladi, mana qanday ketsak bo'ladi. Albatta, ketsalaring bo'ladi. Narxlarimiz yaxshi. O'zbekiston havo yo'llari bor, hurmatli obunachilar, Toshkent 9-oktyabr ketadiganlar bo'lsa, 9-ta biletimiz qolgan. Bagaji bilan 22224 rubl. Bu bugungi narxi. Gepki 32 kilo bagaj, 8 kilo rushnoy bilan bo'ladi. Toshkent yo'nalishi bo'yicha 9-oktyabr. Bu narximiz o'zgarib turadi. Bugungi hozirgi mana video olayotgan narximiz ko'tarilsa 1000 rubl ko'tarilishi mumkin. Endi Abdumalik, biz dekabrga ketishimiz kerak degan insonlar bo'lsa, albatta dekabrning oyini, masalan, 10-chilari ko'raylik. Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha 10-dekabr. Yangi yil yaqin ketadigan insonlar ham bo'ladi-da. Juda ham aksiya ketyapti. Obunachilar juda ham narxi arzon. Bez bagaj bo'lsa 7589 rubl. Agar bagajli bo'ladigan bo'lsa 8179 rubl. 10-dekabrga bemalol narxlari arzon turibdi. Hozirgi paytda olsalaring, hurmatli obunachilar, juda ham arzon olasizlar. Nimaga olsalaring, hozirgi paytda narxi shu narxda turibdi-da, hozir olsalaring, dekabrga yana ko'tarilib ketsa qiynalmaysizlar. Shunaqa. Xo'p, keyin mana sal 7649 rublga bagajli ham bor ekan, faqat bir dona bilet qolibdi. Asta-asta pastlaytirib bilet, 23 kilo bagaj bo'lsa standart bu.
Gibki bo'lsa 32 kilo bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Narxlarni bir qator ko'rsatib qo'ydim. O'zbekiston havo yo'llaridan agan dekabr oyi va oktyabrning boshi va qachondan biletlar tushgan narxlari albatta bu. Bemalol aviakassalarimizni telefon qilsalaring bo'ladi. Rahmat hammalaringizga.